Goy Kakan, Kakan. Улица Lagan, Lagan. Nomer 00 topolmay o'lga boraverasizlar. Iya. To'y qachon bo'ladi? To'y harshanba kuni. Harshanba kuni. Yoppasiga yig'ilishib, onajonlar, sizlardan iltimos, setiga solib, sekin boraverasizlar. Masxaraboz, siz hammani to'yga aytib chiqyapsizmi? Soliq solib chiqyapsizmi bitta-bitta? To'yga aytyapman-da, o'sha nozi ne'matlari bilan o'zlari borsa, o'zlari ovqatlarni yeb, qorinni to'yg'azib, qaytib kelishaveradi. O'rtada xotin menga foydaga qoladi. Tekinga qoladi. Tekinga qoladi. Ya, Hammani to'yga aytding. mana muzikantni yo'qotib ketdi-yu. Ya muzikantchi yigitlar, torboz yigitlar. Boz yigitlar. Bo'ldi, hammamiz boramiz. Hammalaring boringlar. Bir hafta oldin borib olamiz. Bir hafta oldin Ha, bir hafta oldin borib olamiz. pishirib qo'yibdimi bir hafta oldin? Ha, bir kun oldin boraver, yetadi. Ya. Nimaga? Ha. Hammani to'yga aytdim. Hammani to'yga aytgan bilaman, nimaga bir hafta oldin bormaylik? Ya ovqatlarni yeb qo'yasan-da hammasini bitta o'zing, ya. Hamma, ya. Bo'pti, masxaraboz, hech kim esdan chiqmadi. Hamma